Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoligimizda sizlar bilan navbatdagi shaxmat kompozitsiyasini tomosha qilib o'tamiz. Bugungi kompozitsiyaning o'sha avtori Aleksandr Vitalyevich Xavera bo'ladi. Bu inson shaxmat bo'yicha международный master unvoniga ega bo'lgan va shaxmat kompozitsiya bo'yicha ham shaxmat master xalqaro master o'sha unvoni unda bo'lgan bu insonda. Uning hisobida 60dan ortiq shaxmat etyudlari mavjud va ulardan bittasini bugun sizning e'tiboringizga taqdim etishga qaror qildim. Bu etyudning juda ham qiziqarli tarafi shundaki, buni topish juda ham mushkul, lekin agar topishni uddala olsangiz, men sizga aytmoqchi, ishonchim juda ham komilki, shunda siz juda ham bu boshqatirmani, o'sha etyudni ichganingizdan so'ng juda ham yaxshi bir kayfiyatda, ya'ni o'sha shaxmatchilar biladi, ya'ni o'sha udovolsiya olasiz o'zingiz uchun. Maslahatim albatta videoni pauzaga qo'yib, buni etyudni ichishga harakat qilib ko'ring. Do'stlar, men esa davom etishni boshlayman. Demak, mana bunday holat ekraningizda, oqlar hozir endi qoralarda hozir ortiqcha ruh va bu sifat deyiladi. Kachisa, ya'ni o'sha va oqlarda hozir yutqizadigan pozitsiya hisoblanadi. Qoralarni mana bunday xavfi bor, o'z ruhi bilan H2 katagiga kirib va mana bu F2 dagi piyodani olib va oqlarning pozitsiyasini mutlaq mag'lubiyatli qilish xavfi bor va siz bu narsani topishingiz kerak bo'ldi. Agar topgan bo'lsangiz, albatta tabriklayman. Demak, biz esa variantlarni ko'rishni davom etamiz. Misol uchun, sizlarga aytib o'tish kerak, darhol fil F3 ga yurish va bu variant o'z ishini bermaydi, sababi o'sha kutilgan xavf ruh H2 kirgandan keyin, misol uchun shoh D1 ga va ruh F2 dagi piyodani urmoqda. Fil o'sha ruhni xavfidan qochib H5 ga yurmoqda, ruh G2 ga va piyodani himoya qilgan holda va filni himoya qilgan holda G4 ga yurmoqda oqlar. Shoh bermoqda qoralar, ruh H2 ga va shoh C2 dan keyin o'z ruhini qoralar G3 ga qo'yishadi va oq shohni mana bu polilarga, ya'ni o'sha kesib qo'yishadi. Qora shoh o'z harakatdan chegaralangan holda va sekin yasta qoralar o'z shohini ko'rib ekraningizda ko'rib turgan mashhur bo'yicha olib kelib, mana bu D2 dagi piyodani yeyish xavfi bilan to'ldiradi va albatta mana bu D4 dagi piyodani ham unutmasligimiz kerak. U ham juda ham kuchsizlik hisoblanadi. Bu variant demak ish bermaydi. Yana qanday variantlar bor qoralarda, oqlarda? Misol uchun F4 ga yurishni olsak, unaqa bo'ladigan bo'lsa, qoralar G8 ga yurib, mana bu G3 dagi piyodaga darhol hujumga o'tishadi. Va oldindan olib qochilgan xavfdan filni oqlar va qoralar darhol G3 dagi piyodani urushmoqda. Shoh C2 ga va ruh F3 ga filga va piyodaga hujum qilgan holda fil E2 ga va ruh F4 dagi piyodani urmoqda. Mana bu vaziyatda ko'rib turganingizda, endi mana bu D4 dagi piyoda juda ham kuchsiz bo'lib qolmoqda va qoralar yana o'sha o'zining plani, o'z shohini sekin-asta mana bu D4 dagi piyodani oldiga olib kelib, olish xavfi bilan va sekin-asta g'alabani, ustunlikni o'z tomoniga oshirib, g'alabani tez orada e'lon qilishi ma'lum bo'lmoqda. Demak, variantlar ish bermayapti. Keling, albatta endi buni o'sha yechish variantini tomosha qilamiz. Birinchi yurish albatta o'z shohini D1 ga yurish kerak bo'ladi oqlar va o'sha kutilgan xavf yana o'sha ruh H2 ga va biz xoqlar mana bu yerda o'z filini qurbon qilishga to'g'ri keladi. Shuni shu ma'lum bo'lmoqdaki, chunki boshqa varianti yo'q oqlardan va mana shu faqatgina mana shu yo'l bilan o'sha durrangni qayd qilish mumkin bo'ladi. Demak, keling tomosha qilamiz. Ruh G2 dagi filni urmoqda va oqlar F1 ga yurmoqda o'z shoh bilan. Ruh H2 ga, shoh G1 ga, ruh H3 ga va
ko'rpangizga oqlarning shoxi, qoralarning ruhini maksimal darajada mana bu H1, H1 va H2 kataklardan siqib chiqarmoqda. Ya'ni o'sha oqlarning nozik nuqtalari. Ruh H5'ga ve F3'ga yürümekte koralı oklar. Bana bu dey, blok hazır kılmakta koralarının şahıge. Hazır koralarının şahı bana bu bölgeler okalı şimdi yaklaşı olmaydı. Nima ve kanakanda variantlar var koralarda. Keyin tamaşa oklarımız. Ular misal için oz ruhunu H6'ga yürümekte. Ve koralar oklar hazır bana bu dey, yürüyüşge mecbur oz şahı bulan. Sababi mana bu bo'ylarni H1 H2 kataklarni himoya qilish kerak bo'ladi ruhning kirishidan. O'shaning uchun shoh J1 ga ruh E6 ga endi mana bu E1 hamda E2 bo'ylasi orqali ruh kirishga harakat qilib ko'radi, lekin oqlar darhol F2 ga yurib o'z shohini bu kataklarni ham nozik taraflarini ham yopishmoqda. Shoh F6 ga va shoh F1, shoh F5 shoh F2 va ruh E4 ga. Qoralarning maqsadi mana bu piyodani urgandan keyin o'z shoh bilan javobini olib va mana bu D4 dagi piyodani olib, keyinchalik o'z proxodini hosil qilish maqsadida. Demak, bu vaziyatda qoralarning shunchaki ulgurishmaydi, sababi hozir ko'rib o'tamiz. Oqlar ruhni urushgandan so'ng shoh E4 dagi piyodani urmoqda. B4 yurdi darhol oqlar, sababi endi mana bu D4 dagi piyodani urib va mana bunday mashrutda borguncha qoralar oqlar o'z piyodasini olib borishga ulgurishadi. Keling tomosha qilamiz. Shoh D4 dagi piyodani urmoqda va F3 ga yurib oqlar o'z piyodasini birinchi bo'lib ferzga o'tkazishga muvaffaq bo'lishadi. Qoralarda esa shunchaki temp yetmaydi, sababi mana bu piyoda ham bor hali D2 dagi uni ham urish kerak bo'ladi. Oqlarda esa shunchaki to'g'ri mashrut va o'z shohini himoyasi ostida oqlar bemalol ferzga olib chiqishadi. Mana bu vaziyatga keling bir to'xtalib o'tishni xohlar edim. Misol uchun shoh J2 ga yurgandan keyin oqlarniki va ruh H5 ga yurmoqda qoralar va misol uchun mana bu piyodalarni ko'zdan qochirgan bo'lishimiz mumkin. Keling bu variantni ham tomosha qilamiz. Misol uchun qoralar A5 ga yuradigan bo'lsa va keyingi yurish shoh oqlar shunchaki o'z shoh bilan joyida turadi, chunki mana bu bo'ylarni himoya qilish kerak. Albatta, agar oq qoralar A4 ga yuradigan bo'lsa, oqlar B4 ga yurishadi. Agar qoralar B4 ga yuradigan bo'lsa, oqlar A4 ga yurib mana bunday blok hosil qiladi va bu yerda ham o'tib ketishning hech qanday iloji yo'q. Ko'rib turganingizdek do'stlar, bitta ham qiziqarli etyud. To'g'risi mana qo'limdan kelmadi, men yecha olmadim bu etyudni va o'sha kompyuterlar orqali etyudni baribir uddasidan chiqdim va sizlar bilan o'sha bo'lishga, ya'ni qaror qildim do'stlar. O'ylaymanki sizlarga ham manzur bo'ldi bu narsa, yoqdi. Agar siz ham sizni qo'lingizdan kelgan bo'lsa, topa olgan bo'lsangiz, albatta o'sha udovolsiyani zo'rini olgan bo'lsangiz kerak deb o'ylayman do'stlar. Mana esa sizlar bilan xayrlashaman. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta o'z likingizni bosishni unutmang. Shaxmat olami kanaliga obuna bo'ling do'stlar. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.